Tolyog'ochdan qamchi qilar, ot qilar. Dadasini yomon desang, dod qilar. Tolyog'ochdan. Rosa xursand bo'ldim. Udu, udu, udu. Ha? Uka olib keling. Yo'q. Adam bir yog'ochlari tashlabdilar boru. Agar hovuz to'xtatmasak, oxiri yomon bo'lardi. Mahalladagi qo'shnilar gap so'zib tashladi. Gap so'z qilsa ko'rsin, avvalgilar 80 boy, 90 boy deganlari bo'lgan. Nima? Sen свет o'chdimi? Tolyog'ochdan qamchi qilar, ot qilar. Dadasini yomon. Jonga tegdilar boru. Hozir o'g'lim ukamdan katta. Nimadir qilmasa bo'lmaydi. Real gapirlari odamga. Aka, odamlar realni to'xtatib yurib. Voy, qaysi biri? Voy, Kozim. Qazimni olib kel, qazimni. Ha, Qazan tashib olganman deyman. Qanaqa qildingmi? Bu jinni adam o'zlari bizani aldab yotibdi bu oxirgisida. Voy, qaysi biring bo'lsa ham podvalga tushib damlamamni olib chiqib ber. Bir ichinglik quvvat bo'lsin. He, onasi. Mana shu damlamasini yo'qotib olishim kerak. Tolyog'ochdan qamchi qilar, ot qilar. Dadasini yomon desang, dod qilar.